Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Geografiya darsini boshlaymiz. O'quv qurollaringiz tayyor bo'lsa, geografiya daftaringizga yangi mavzu nomini yozib qo'ying. Bugun siz bilan Afrika materiki tabiatini o'rganishda yana davom etamiz. Bugungi mavzu Afrika materiki iqlimining xususiyatlari va iqlim mintaqalari. Yangi mavzuga o'tishdan avval Afrika materiki haqidagi o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlab olsak, quyidagi topshiriqda Afrika materigini qaysi suv havzalari o'rab turganligi mana bu so'roq belgilari yordamida tasvirlangan. Demak, siz Afrika materigini qaysi okeanlar va qaysi dengizlar o'rab turishini yodingizga oling. Tayyor bo'lsangiz, javobingizni tekshirib ko'ring. Albatta, Afrika materigini g'arb tomondan Atlantik okeani, sharq tomondan Hind okeani, shimoldan O'rta dengiz va shimoli sharqdan Qizil dengiz suvlari o'rab turadi. Afrika materigidagi eng katta cho'l, materikning eng baland nuqtasi, materikning eng past nuqtasi va Afrika materikining shimolida qaysi tog' joylashganligini yodingizga oling. Albatta, eng katta cho'l bu Sahroi Kabir cho'li. Materikning eng baland nuqtasi Kilimanjaro vulqoni, eng past nuqtasi esa Assal ko'li va materikning shimolida Atlas tog'i joylashganligini avvalgi darsimizda o'rgangan edingiz. Quyidagi tasvirlar sizga nimani anglatyapti? Juda to'g'ri. Bu tasvirlar materikning 4 ta chekka nuqtasi. Lekin aynan bu burunlar qaysi chekka nuqtaligi yodingizdami? Buning uchun siz o'quv atlasingizdagi Afrika materigini tabiiy xaritasini diqqat bilan kuzatgan bo'lishingiz kerak. Demak, javobingizni to'g'ri javob bilan solishtiring. Eng shimoliy chekka nuqtasi Ras Engel yoki Bensekka nuqtasi, g'arbiy chekka nuqtasi Almadi burni, sharqiy chekka nuqtasi Ras Xafun burni va janubiy chekka nuqtasi Igna burni. Materikni qaysi sayyohlar o'rganganligi yodingizdami? Ibn Battuta, Bartolomeu Dias, Vasco da Gama va David Livingstone quyidagi jumlalardan qaysi biri to'g'ri javob bo'ladi? Ya'ni bu sayohatchilar materikning qaysi hududlarini o'rganganligini mos javoblarni birlashtirib topishingiz kerak. Demak, siz 4 ta raqam yoniga 4 ta harf qo'yishingiz kerak. A, B, S hamda D javoblarini. Demak, javoblaringizni to'g'ri javob orqali tekshirib ko'ramiz. Albatta, Ibn Battuta D harfi ostidagi Afrika materigining shimoliy va sharqiy sohillarini, Nil havzasini hamda Sahroi Kabir cho'lini o'rgangan edi. Bartolomeu Dias esa S harfi ostidagi Afrikaning janubi-g'arbiy qirg'oqlarini, Kongo daryosi quyilish joyini hamda Yaxshi Umid burnini o'rgangan. Vasco da Gama esa siz bilasizki, Hindistonga dengiz yo'lini ochgan. Hamda David Livingstone esa A harfi ostidagi Kalahari cho'lini, Zambezi va Kongo daryolarini, Nyasa hamda Tanganyika ko'llarini o'rgangan. Agar siz yuqoridagi topshiriqlarga barchasiga to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, avvalgi mavzuni juda yaxshi o'zlashtirgansiz. Bugun esa siz bilan materikning iqlimi, Afrika materiki iqlimiga ta'sir ko'rsatuvchi omillarni, uning iqlim xususiyatlarini va materik hududida shakllangan iqlim mintaqalari bilan tanishasiz. Afrika materiki noyob tabiatga ega. Nam ekvatorial o'rmonlarning, eng katta Sahroi Kabir cho'lining hamda savannalarning borligiga sabab albatta Afrika materigining iqlimidir. Afrika deganda hammamizning ko'z oldimizga oftobda chiniqqan, qora tanli, jingalak sochli odamlar gavdalanadi. Haqiqatan ham Afrika yer sharidagi eng issiq materik. Afrika materikiga boshqa materiklarga nisbatan quyosh nuri eng ko'p tushadi.
Bu materikning eng issiq deb atalishiga sabab deyarli qoq o'rtasidan ekvator chizig'ining kesib o'tganligi va juda katta qismi shimoliy va janubiy tropiklar oralig'ida joylashganligidir. Tropiklar oralig'ida Quyosh ufqdan juda balandda va har yili 2 marta zenitda bo'ladi. Afrika materigining chekka shimoliy va janubiy qismlarida hatto qishda ham harorat 10-15 daraja iliqdan pastga tushmaydi. Va bu yerda xohlagan oyda yilning o'rtacha harorati 20 daraja iliqdan yuqori bo'ladi. Bunga sabab esa Afrika materigining geografik o'rni, havo bosimi va massalari, materik relyefi hamda okean oqimlaridir. Bular barchasi Afrika materigi iqlimining shakllanishiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Ekvatorga yaqin joylashgan o'rniga ko'ra, Afrika materigiga juda katta miqdorda quyosh radiatsiyasi tushadi. Bu bir yilda 1 kvadrat santimetr yuzaga 160-200 kilokaloriya quyosh radiatsiyasi degani. Yil fasllari esa yog'in miqdoriga qarab o'zgarib boradi. Ekvatorial hududlarda past bosimli mintaqalar, tropiklarda esa yuqori bosimli mintaqalarning tarkib topishi quyoshning balandligiga bog'liqdir. Shunga binoan materik ustida ekvatorial, tropik va mo'tadil havo massalari harakatlanadi. Materik iqlimining shakllanishida asosan doimiy shamollar, passatlarning ta'siri juda kuchlidir. Yil davomida Atlantika okeanidan esadigan nam havo massalari Gvineya qo'ltig'i sohillari hamda ekvatorial zonalarga juda ko'p yog'in keltiradi. Siz bilasizki, iliq oqimlar materikka yog'in keltiradi, sovuq oqimlar esa aksincha quruq havo olib keladi. Masalan, Gvineya qo'ltig'i sohilidagi Debunja hududiga bir yilda 10,000 millimetrgacha yomg'ir yog'adi. Bu yer sharidagi eng ko'p yomg'ir yog'adigan hududlardan biri hisoblanadi. Yog'inlar taqsimotiga relyef ham katta ta'sir ko'rsatadi. Nam havo massalarining yo'nalishiga ro'para turgan tog' yonbag'irlariga ko'p yog'in yog'adi. Siz bilasizki, Afrika materigining shimoliy, g'arbiy, markaziy qismlari tekislik va pasttekisliklardan, janubiy va sharqiy qismlari yassi tog'lik va tog'liklardan iborat. Okean oqimlari ham materik iqlimining shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi va iqlimni tubdan o'zgartirib yuboradi. Agar sohil bo'yida sovuq oqim bo'lsa, yog'in keltirmaydi va cho'l iqlimi tarkib topadi. Masalan, Sahroi Kabir, Namib, Kalahari, Somali bunga misol bo'ladi. Kanar va Bengili sovuq oqimlari esa ularning ustidan esadigan shamollar materikka sovuq havo olib keladi. Lekin yuqoridagi havo iliq bo'lishiga qaramasdan qirov va tumanlar hosil bo'ladi. Yog'in yog'maydi. Natijada qurg'oqchil cho'llar tarkib topadi. Shunday cho'llardan biri yer sharidagi eng katta cho'l Sahroi Kabir cho'lidir. Sahroi Kabir so'zi arabcha katta cho'l degan ma'noni anglatadi. U Afrika qit'asining 30% ga yaqin maydonini egallaydi va 10 ta mamlakat hududiga to'g'ri keladi. Bu cho'lda sutkalik o'rtacha harorat yillik farqi 20 daraja atrofida. Shimoliy qismida o'rtacha harorat 13 daraja iliq, iyul oyining o'rtacha harorati esa 37,2 daraja issiq va sutkalik o'rtacha harorat 40 daraja issiqdan ham oshib ketadi. Sahroi Kabir cho'lida qish tunlarida hatto tuproq muzlab qoladi. Markaziy hududlarda esa tungi harorat 18 darajagacha yetadi. Bu cho'lda yoz issiq, kuzatilgan eng yuqori harorat 57 darajadan ham oshib ketadi. Qumlarning yuzasi esa 70-80 darajaga yetadi. Mana bu tasvir Sahroi Kabir cho'lining yuqoridan olingan tasviridir. Bu cho'lda o'rtacha yillik yog'in 100 millimetrdan ham kam. Keyingi cho'l bu Kalahari cho'li.
Bu cho'l Afrika materigining janubida joylashgan. Uning uzunligi 2000 kilometr bo'lib, kengligi 1200 kilometrdan ziyod. Kalahari cho'lining maydoni 630 ming kvadrat kilometr. Uning iqlimi tropik va subekvatorial iqlim. O'rtacha harorat esa 24-26 daraja issiqni tashkil etadi. Yillik yog'in miqdori ba'zi joylarda 150 mm bo'lsa, ba'zi chekka hududlarda 1000 mm gacha yog'in yog'adi. Namib cho'li ham ajoyib tabiatga ega. Bu cho'l Afrika materigining janubi-g'arbida joylashgan. Namib cho'li 2100 kilometr masofaga cho'zilgan, eni esa 50-130 kilometr. Bu cho'l materikning qirg'og'ida joylashgan va dengiz bilan chegaralangan bo'lsa ham, yog'ingarchilik kam yog'adi, atigi 10-100 mm atrofida. Mana bu tasvirda siz ko'rib turgan velviche o'simligi hech qayerda o'smaydi, faqat shu Afrikaning Namib cho'lida o'sadigan o'simlikdir. Afrika materigi yer sharidagi eng issiq materik. Bu uning katta qismi yoritilish mintaqasida joylashganligidandir. Sayyoramizdagi eng yuqori, eng issiq harorat Tripoli shahri yaqinida kuzatilgan bo'lib, 58 daraja issiqni tashkil etadi. Afrika materigining sharqida joylashgan baland tog'larda esa doimiy qor va muzliklar bor. Afrika iqlimining o'ziga xos xususiyatlari uning iqlim mintaqalarida namoyon bo'ladi. Avvalgi darslarimizda siz yer sharidagi iqlim mintaqalari bilan tanishgan edingiz. Bugun Afrika materigida qaysi iqlim mintaqalar shakllanganligini bilib olasiz. Demak, Afrika materigida bitta ekvatorial, ikkita subekvatorial, ikkita tropik va ikkita subtropik iqlim mintaqalari shakllangan. Har bir iqlim mintaqa bilan alohida tanishib chiqamiz. Ekvatorial iqlim mintaqasi Kongo daryosi havzasining bir qismini va Gvineya qo'ltig'i sohillarini o'z ichiga olgan. Bu yerda yil davomida ekvatorial havo massalari hukmronlik qiladi. Yog'in ham bir tekis yog'adi. Ayrim joylarda 10 000 mm gacha yog'in yog'adi. Shuning uchun ham o'simliklarning o'sishi yil bo'yi to'xtovsiz davom etadi. Ekvatorial mintaqada boshqa hech qayerda uchramaydigan ajoyib hodisani kuzatishingiz mumkin. Har kuni ertalab quyosh zarrin nurlarini sochib turadi va yer yuzini kuchli qizdira boshlaydi. Tush paytlariga borib, qizigan va namga to'yingan havo yuqoriga ko'tariladi va bulutlar hosil bo'ladi. Tushdan keyin esa kuchli yomg'ir yog'adi. Kechga yaqin yana quyosh zarrin nurlarini sochadi. Bunday ob-havo kun, oy va yil davomida deyarli har kuni takrorlanib turadi. Ekvatorial mintaqada faqat bitta fasl, yoz fasli hukmronlik qiladi. Yog'ingarchilik ko'p yoqqan paytlarda Afrika materigida shunday suv toshqinlari bo'lib turadi. Ular aholiga, turmush tarziga juda ko'plab zarar yetkazadi. Keyingi iqlim mintaqamiz subekvatorial mintaqa. Bu mintaqa ekvatorial iqlim mintaqasining shimol va janub tomonlarini o'rab turadi va chegaralari ekvatordan shimol va janubga 15-20 daraja kengliklargacha cho'zilib ketgan. Subekvatorial iqlim mintaqasi ekvatorial iqlim mintaqasidan yog'in miqdori bilan farq qiladi. Ya'ni bu mintaqada yog'in nisbatan kam va fasllar bo'yicha notekis taqsimlangan. Bu yerda ikkita fasl, ya'ni sernam yoz hamda quruq qish hukmronlik qiladi. Keyingi mintaqa tropik mintaqa. Bu xaritada sariq rang bilan bo'yalgan. Bu mintaqa har ikkala yarim sharning tropik kengliklariga to'g'ri keladi va shimoliy tropik iqlim mintaqasi Sahroi Kabirning juda katta qismini egallab turadi va bu yerning iqlimi faqat materikda emas, balki butun dunyoda eng issiq va eng quruq iqlim hisoblanadi. Tropik mintaqada yoz nisbatan issiq va havoda deyarli bulutlar hosil bo'lmaydi. Quyosh toshloq
va qumli cho'llar yuzasini 70-80 darajagacha qizdirib yuboradi. Havo harorati esa o'rtacha 40-45 darajani tashkil etadi. Lekin kechasi harorat haddan tashqari pasayib ketadi va havo harorati 0 darajagacha hatto pasaygani kuzatilgan. Bu hududda kuchli shamollar esib turadi. Mana siz ko'rib turgan qum bo'ronlarini hosil qiladigan Samum, Hamsin shamollari aynan shu hududlarda esadi. Samum so'zi arabcha issiq shamol degan ma'noni anglatadi. Hamsin esa issiq, quruq, kuchli shamol degani. Quruq o'zan vodiylar to'satdan yog'gan yomg'ir suvi bilan to'yinadi va oxirgi iqlim mintaqasi bu materikning eng chekka shimoliy va janubiy qismlarini egallagan subtropik iqlim mintaqasidir. Bu iqlim mintaqada mavsumiy havo massalari almashinib turadi. Ya'ni yozda dengiz tropik havosi, qishda esa mo'tadil kengliklarning dengiz havosi hukmronlik qiladi va natijada subtropiklarning o'rta dengiz iqlim tipi shakllangan. Janubiy Afrikaning janubi-sharqiy qirg'oq bo'yi hududlarida yog'in yil davomida bir me'yorda yog'adi. Lekin musson shamollari yozda eng ko'p yog'in keltiradi va materikning shimoli g'arbi va janubi g'arbida aksincha yoz quruq keladi hamda qishda namgarchilik bo'ladi. Mana aziz o'quvchilar, bugun siz bilan Afrika materigining bunday noyob tabiatga ega bo'lishiga uning iqlimi sababchi ekanligini bilib oldik va har bir iqlim mintaqasi, ya'ni ekvatorial, subekvatorial, tropik hamda subtropik iqlim mintaqalaridagi yog'in miqdori, havo harorati bilan tanishib chiqdik. Ana endi mavzu bo'yicha mustaqil bajarish uchun topshiriqni belgilab oling. Demak, darslikning 48 va 51 sahifalaridagi 20-21 mavzu materik iqlimining xususiyatlari va iqlim mintaqalari mavzusini diqqat bilan o'qing. Mavzu oxiridagi savollarga javob bering hamda quyidagi topshiriqlarni bajaring. Afrika materigi maydonidagi eng katta, eng kichik qismini egallaydigan iqlim mintaqalari nomini aniqlang. Hamda materikdagi eng issiq, eng nam, eng sovuq va eng quruq hududlarni aniqlab, ularni yozuvsiz xaritaga belgilab qo'ying. Va yozuvsiz xaritaga materikning iqlim mintaqalarini yoki iqlim xaritasini tushiring. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xotirani qanday yaxshilash mumkin? Eslab qolish qobiliyati va eng muhimi olingan bilim va tajribani uzoq vaqt davomida yodda tutish, u maktab fanlari bo'ladimi yoki chet tillari bo'ladimi, bu hayotimizda muhim o'rin egallagan. Maktabda darslarni o'zlashtirib turib, uni tezda esdan chiqarish hammamizga ma'lum. Xo'sh, xotira nima o'zi? Keling, ko'rib chiqamiz. Miyamiz o'tilgan ma'lumot va voqealarni eslab qolish qobiliyati uchun javobgardir. Miya qabul qilgan ma'lumotlarni qisqa va uzoq muddatli xotiraga tarqatadi. Ya'ni yodda tutish muhim va unchalik muhim bo'lmagan narsalarga avvaliga ma'lumot qisqa muddatli xotiraga o'tadi va uning uzoq muddatli xotiraga o'tishining eng yaxshi yo'llarini aytib beramiz. Asosiy mazmunni ajrating. Har qanday vazifa yoki mavzuda asosiy ma'no va mazmun mavjud. Avval asosiy mohiyatini bilib oling va umumiy tarkibni to'ldiring. Agar siz chet tilini o'rgansangiz, avval kerakli so'zlarni belgilab oling va ularni yodlang. Ongli ravishda o'qing. Agar siz o'qiyotgan ma'lumotlarning mohiyatini anglasangiz, u holda ma'lumot yaxshiroq yodda qoladi. Agar adabiyotni chet tilida o'qiyotgan bo'lsangiz, avval matnni tarjima qiling. Shu tarzda yanada ko'proq ma'lumot o'rganish va uzoq vaqtgacha yodda saqlab qolish imkoniyati mavjud bo'ladi. Turli mavzularga oid ma'lumotlarni o'rganishga harakat qiling.
Doimiy ravishda faqat bir xil mavzudagi ma'lumotlarni o'rganish miyani charchatadi va uning zerikishga olib keladi. O'qishga turlicha yondashib, maktab fanlaridan tashqari boshqa manbalardan ham bilim olishga intiling. Ovoz yozish uskunasidan foydalaning. Agar o'qiyotgan ma'lumotingiz xotirangizda saqlab qolinishi qiyin bo'lsa, unda shu ma'lumotni audio uskunaga yozib olib tinglang. Ma'lumot yoki kitobni audio varianti bo'lsa, uni yuklab olib tinglashingiz mumkin. Shu tarzda miya eshitgan ma'lumotlarni yodda saqlab qoladi. Ketma-ketlikka rioya qiling. Ba'zida hikoyaning boshi va oxirini eslab qolasiz, ammo uning o'rtasidagi nima bo'lgani yodingizdan chiqadi. Matnda ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Shuning uchun har doim so'zlayotgan hikoyadagi harakatlar va so'zlar ketma-ketligini o'zgartiring. Tasavvur qiling. Misol uchun, siz tarixiy mavzuni o'qiyotgan bo'lsangiz, o'sha davrdagi odamlar qanday hayot kechirganligini tasavvur qiling. Mavzu va uning vizual qismini birlashtirgan holda shu tariqa hujjatli filmni tomosha qilishingiz mumkin. Farzandlaringizni xotirasini yaxshilash bo'yicha tavsiya etiladigan resurslar Edu Market virtual ta'lim platformasidan foydalangan holda xotirani rivojlantirishingiz mumkin. Shuningdek, ta'til vaqti bo'sh vaqtdan samarali foydalanishi uchun kitob.uz veb-sayti orqali turli xil qiziqarli kitob va audio kitoblarni o'qib xotirani yaxshilashingiz mumkin. Eng muhimi, o'rganayotgan materialga qiziqish uyg'oting. Hamisha yangi bilimlarni olish va ularni uzoq vaqt yodda saqlab qolish istagida bo'ling. Agar siz o'rganayotgan mashg'ulot mavzusiga qiziqmasangiz, unda yuqoridagi maslahatlarning hech biri sizga yordam bermaydi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi adabiyot darsimizni boshlaymiz. Bugun siz bilan adabiyot darsimizda Erkin Vohidovning O'zbegim qasidasini o'qib, o'rganamiz va birgalikda tahlil qilamiz. Yangi mavzuni boshlashdan oldin, aziz o'quvchilar, o'tgan adabiyot darsimizni takrorlab, mustahkamlab olsak, biz siz bilan adabiyot darsimizda Erkin Vohidovning hayoti va u yaratgan asarlari bilan tanishib chiqqan edik. Keling, ushbu asarlarni eslab, yodga olib, takrorlab, mustahkamlab olsak. Qanday asarlar yaratgan haqida? Erkin Vohidovning dostonlari qanday dostonlar yaratgan edi? Aynan siz o'qib o'rgangan, tahlil qilgan asarlari Nido va Palatkada yozilgan doston, Quyosh maskani, Ruhlar isyoni kabi dostonlar muallifidir. Ana endi dramalar haqida. Esingizda bo'lsa, Erkin Vohidovni dramaturgiyada ham katta muvaffaqiyatlarga erishgan ijodkor deb aytgan edik. Qaysi dramalari bor edi? Barakalla, Oltin devor komediyasi va Istanbul fojiasi dramalari. Aynan Oltin devor nafaqat o'zbek teatrlari sahnasida, balki jahon tillariga ham tarjima qilib sahnalashtirilgan asarlar sirasiga kiradi. Ana endi 4 jildlik saylanmasi, bular qanday nomlangan edi? Esingizda bo'lsa, 50 yillik ijodi mobaynida to'plagan asarlarni jamlab 4 jildlik saylanma yaratgan edi. Ushbu saylanmalarning nomi qanday nomlangan edi? Ishq savdosi, She'r dunyosi, Umr daryosi, Ko'ngil nidosi, shoirning qalb kechinmalari va xalqimizning hayotiy ko'zgusi sifatida baholangan edi. Mana aziz o'quvchilar, biz siz bilan Erkin Vohidov qanday asarlar yaratganligini yana bir bor takrorlab, mustahkamlab oldik. Ana endi bugun siz bilan buyuk ijodkorning O'zbegim qasidasi bilan yaqindan tanishamiz, birgalikda o'qib, tahlil qilamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz Erkin Vohidovning O'zbegim qasidasi. Daftarlaringizga yangi mavzuni yozib oling. Keling, aziz o'quvchilar, qasida haqida ma'lumot berib o'tsam. Sharq Mumtoz she'riyatida qasidalar asosan podsholar, amiru xonlar sha'niga bag'ishlangan. Aynan ular qilgan buyuk ishlarni olqishlash maqsadida bitilgan. Bugungi qasidamiz esa Erkin Vohidovning ona xalqiga, ya'ni
o'zbegimga qasida bag'ishlagan bugungi ijodkorimiz. Demak, ushbu qasida bilan yaqindan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Erkin Vohidov ushbu qasidani bitgan paytlari o'z boshidan juda og'ir kunlar kechayotgan edi. Ya'ni sobiq sho'ro hukumatı bunday asarlar yaratilishiga aslo yo'l qo'ymas edi. O'zbekman deya o'z tarixini baralla aytib g'ururlanishi, faxrlanishi, tariximiz, xalqimizning qanday buyuk sarkardalar xalqi ekanligini, qanday buyuk podsholar xalqi ekanini, qanday buyuk ilm egasi farzandlari borligini faxrlanish aslo mumkin emas edi. Lekin Erkin Vohidov ushbu asarini bitish bilan, ushbu asarni yaratish bilan nafaqat o'zbek farzandi ekanligini, balki mana shunday o'zbek xalqining dunyo tan olguday darajadagi xalq ekanligini baralla ayta oldi va buning albatta uddasidan chiqdi. Keling birgalikda asar bilan tanishamiz. Xalqimiz tarixi. Asari boshlashdan oldin albatta xalqimizning tarixini tarannum etgan qanday insonlar, buyuk insonlar vatani ekanligi nazarda tutilyapti. Siz ham darsligingizdan ushbu qasidani o'qishga birgalikda harakat qiling. Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru oqsoch yonshon o'zbegim. So'ylasin Afri Osiyo bu, so'ylasin Urxun xati. Ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Al-Biruni, Al-Xorazmi, Al-Farob avlodidan asli nasli balki o'zluk, balki Tarxon o'zbegim. O'tdilar sho'rlik boshingdan, o'ynatib shamshirlarin, necha qo'on, necha sulton, necha ming xon o'zbegim. Mana aziz o'quvchilar, aynan ushbu satrlarda buyuk ijodkor xalqimizning 1000 yillik tarixini aynan Afrosiyob yodgorligidan, Mo'g'uliston va Sibirdagi Urxun va Inosoy daryolari qirg'oqlaridan topilgan qadimgi turkiy bitiktoshlardan izlash kerak deydi. Aynan ushbu bitiktoshlarda, ya'ni toshga o'yilib yozilgan yozuvlarda xalqimizning 1000 yillik pinhon bo'lgan tarixi mujassamdir va aynan 92 urug'ni o'zida jamlashtirgan buyuk o'zbek elidir deydi. Buning buyukligini Birunidek, Xorazmidek, Farobidek ahli donish farzandlari borligi ham buning yaqqol so'zsiz isbotidir deya madh etiladi. Xalqimiz boshdan ne xoqonlar, ne podshohlar o'tgan bo'lsa ham barchasida mana shunday yovuzliklar, mana shunday qirg'inbarot janglarda ham o'zligini yo'qotmagan o'zbek elidir deya madh etilyapti. Ana endi keyingi satrlarda mana shunday buyuk xalqning jasurligi, jasorati aks ettiriladi. Aynan boshidan o'tgan qirg'inbarot janglardagi xalqimizning jasoratlari tasvirlangan. Biz bilamizki, ikki daryo oralig'ida joylashgan o'zbek xalqining boyliklariga ko'z olaytirmagan, uning xalqini, madaniyatini, ma'naviyatini toptashga harakat qilgan yovuz insonlar juda ko'p topilgan. Aynan mana shular ushbu satrlarda aks ettirilgan. Keling birgalikda o'qiymiz. Qaysar Rum nayzasidan bag'rida dog' uzra dog', Chingizu botu tig'iga ko'ksi qalqon o'zbegim, yog'di 4 yondin asrlari boshingga tiyri kamon, umri qurbon, mulki taroj, yurti vayron o'zbegim. Mana yuqorida aytib o'tganimizdek, xalqimizning ma'naviyatini, boyliklariga ko'z olaytirgan yovuz insonlar nazarda tutilyapti. Masalan, Yevropadan sharqning boyliklarini o'zlashtirish maqsadida harakat olib borgan Rim imperatorlari va ma'naviyatimizni toptamoqchi bo'lgan Chingizxon botuvlarning xalqimizning boyligini talon-taroj qilish yo'lidagi harakatlari, aynan mana shu jarayonda xalqimiz nafaqat boyligidan, hatto jonini qurbon qilgan bo'lsa ham o'zligini aslo yo'qotgani yo'q.
Ana endi mana shunday janglarda xalqimiz ozodligi uchun, ma'naviyati uchun olib borilgan qirg'inbarot urushlarda o'z jonini qurbon qilgan, xalqining ozodligi uchun harakat qilgan mard, jasur farzandlari haqida aks ettiriladi navbatdagi satrlarda. Davr zulmiga va lekin bir umr bosh egmading, sen muqanna, sarbador sen, erksevar qon o'zbegim. Demak, siz tarixdan bilasizki, xalqimizning buyuk mard, jasur farzandlari To'maris, Shiroq, Jaloliddin Manguberdi, xalqining kelajagi, manfaatini ko'zlab siyosat olib borgan Amir Temur deysizmi? Yoki ushbu satrlardagi Muqanna, tarixdan yaxshi bilasizki, Muqanna xalq qo'zg'oloniga boshchilik qilgan, xalqni zulmdan, jabrdan ozod qilish uchun, ularni farovonlikka olib chiqish uchun olib borilgan qo'zg'olonga rahbarlik qilgan va qurbon bo'lgan. Aynan sarbadorlar ham vatanining, xalqining ozodligi uchun, xalqining rohat farog'atda yashashligi uchun aynan o'limni bo'yniga olib harakat qilgan insonlardandir. Demak, o'zbek xalqi o'z xalqining manfaatini barcha narsadan ustun qo'yuvchi xalq. Jonidan kechsa ham o'zligidan, xalqining manfaatidan kechmaydigan xalq ekanligi aynan ushbu satrlarda aks etyapti. Ana endi mana shunday xalqning buyuk, ilmli, alloma insonlari haqida fikr yuritilyapti. Keling birgalikda o'qib ko'ramiz. Tuzdiyu Mirzo Ulug'bek, Kuragoniy jadvalin, sirli olam toqiya ilk qo'ydi narvon o'zbegim. Mir Alisher narasiga aks sado berdi jahon, she'riyat mulkida bo'ldi Shoh Sulton o'zbegim. Aynan ushbu satrlarda xalqimizning buyuk allomalari, buyuk insonlari Alisher Navoiy, g'azal mulkining sultoni bo'lgan Alisher Navoiy va Mirzo Ulug'bek haqida fikr yuritilyapti. E'tibor bering aziz o'quvchilar, Mirzo Ulug'bek sirli olam toqiga, toqi gumbaz degan ma'noni, kubba, gumbaz degan ma'nolarni bildiradi. Demak, osmon gumbaz deb tasvirlanyapti. Mana shunday sirli osmonga narvon qo'ydi. Narvon ko'chma ma'noda. Demak, mana shunday sirli olamning sirlarini o'rgangan, yulduzlarning joylashishini o'rgangan buyuk olim aynan ushbu o'zbek elidandir deydi. Va Alisher Navoiy butun dunyoni o'zining she'riyati bilan lol qoldirgan, g'azal mulkining sultoni bo'lgan Navoiy aynan ushbu satrlarda madh etilyapti. Ana endi aziz o'quvchilar, navbatdagi satrlarga diqqatingizni qarating. Aynan ushbu satrlarda buyuk bobo kalonimiz shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur haqidadir. Ilmu she'rda shoh sulton, lek taqdiriga qul, o'z elida chekdi g'urbat, zor nolon o'zbegim. Mirzo Bobur, sen fig'oning, soldi olam uzra o't, shoh mashrab qoni senda, urdi tug'yon o'zbegim. Aziz o'quvchilar, biz bilamizki, Zahiriddin Muhammad Bobur o'z yurtida tazyiqlarga, xiyonatlarga uchrab, o'zga yurtga borib shohlik o'rnatadi. Ya'ni Boburiylar imperiyasini o'rnatadi, lekin butun umr o'z vatanini sog'inib yashaydi. Aynan ushbu jumlalarda g'urbat so'zi bu musofirlikda, vatansizlikda, uzoqda dard chekish ma'nosida kelyapti. Boburni bilamizki, buyuk bilim egasi. Aynan uning Boburnoma asarida uning naqadar kuchli bilim egasi ekanligini va she'rda uning ijod qilganligini juda yaxshi bilamiz. Aynan uning ushbu ijodi orqaligina vatanini naqadar sevganligini, vatanini naqadar sog'inganligini bilib olishimiz mumkin. Aynan ushbu jarayonda ilm, she'rda, she'riyatda, ijodda shoh bo'lishi mumkin. Ammo u o'z taqdiriga qul, ya'ni o'z vatanidan ayro yashab o'zga yurtda shoh bo'lgani bilan vatanini sog'inch ilinjida qul deb aytilyapti. Keyingi misralardagi Mirzo Bobur, sen fig'oning, fig'on bu yig'i, dod, faryod, yig'lash ma'nosida, yig'laganda ham butun dard bilan, butun azob, uqubat, alam bilan yig'laganning
ovozi butun olamni tutdi deydi. Butun olamga o't qo'ydi. Ya'ni vatan sog'inchi hamma joyga baralla yoyildi degan maqsadda aytilyapti. Va Mashrab, ya'ni ilohiy ishq egasi bo'lgan, ilohiy ishq sohibi bo'lgan Mashrabning yurtidir. Demak, o'zbek eli, o'zbek xalqi mana shunday vatanni jonidan ortiq ko'rguvchi, mana shunday buyuk insonlar qonida vatan uchun, vatanini bir bor ko'rish ilinjida yashayotgan insonlarni voyaga yetkazgan yurtdir deya ta'rif etilyapti. Aziz o'quvchilar, keyingi darslarimizda albatta o'zbegim qasidasini yana tahlil qilishni davom ettiramiz. Keling, bugungi darsimizni mustahkamlash maqsadida aynan o'zbegim qasidasida bugun o'qib o'rgangan, guvohi bo'lgan, aynan ushbu insonlar orqali o'zbegimning, xalqimizning madh etilgan insonlarini bir eslab, takrorlab o'tsak. Demak, asarda madh etilgan buyuk allomalar kimlar edi? Bir eslab ko'ring. Esladingizmi? Barakalla. Biruniy, Xorazmiy, Farobiy, aynan mana shu insonlari, ahli donishlari tufayli bu o'zbek xalqining qanday xalq bo'lganligini mana shu insonlar so'zsiz isbot, so'zsiz dalildir. Va yana g'azal mulkining sultoni bo'lgan Alisher Navoiy, osmon ilmini o'rgangan, yulduzlarni joylashuvini o'rgangan olim Shoh Mirzo Ulug'bekdir va Mirzo Bobur haqida bugun aynan asarimizda aynan ushbu buyuk tarixiy allomalar haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Aynan mana shu insonlar orqali o'zbegimizning, vatanimizning qanday tarixga ega ekanligini, qanday buyuk ajdodlari borligini bilib oldik. Keyingi darslarimizda albatta yana tahlil qilishni davom ettiramiz. Ana endi daftaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. O'zbegim qasidasini o'qing. Albatta davomini oxirigacha o'qing. Va keyingi topshirig'imiz xalqimizning tarixi va bugunini madh etuvchi qanday she'rlarni bilasiz? Buni albatta oila davrasida ifodali qilib yoddan ayting va shu bilan o'zbegim qasidasini ifodali yod olishga harakat qiling. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Pizza tadqiqotida kreativ fikrlash. Kelajak velosipedi. Fikrni tushunganlarning barchasi ham uni boshqalarga yetkazib bera olmaydi. O'qimishli insonlarning barchasi ham o'z bilimlarini hayotda qo'llay olmaydi. Biz bilimlarimizni hayotda qo'llay olsakgina ularning qadri bo'ladi. Pizza ham o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish ko'nikmasini baholaydi. 2021-yildagi tadqiqotda ilk marotaba o'quvchilarning kreativ fikrlashi ham baholanadi. Hozir siz bilan kreativ fikrlashga oid Kelajak velosipedi nomli topshiriq bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Pizza platformasi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, ekranning yuqori qismida bir nechta tugmalar bor. Mana bu tugma yordam tugmasi. Savol paydo bo'lsa, undan yordam olishingiz mumkin. Chetdagi ikkita tugma orqali oldingi yoki keyingi sahifaga o'tishingiz mumkin. Endi esa Kelajak velosipedi topshirig'ining birinchi savoli bilan tanishamiz. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 ta original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Har bir g'oya qanday ishlashini aniq tushuntirishingiz hamda o'zingiz foydalanadigan texnika va vositalarni aniq ifodalang. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqni bajarish uchun taklif etadigan 3 ta g'oyangizni mana bu kataklarga yozishingiz kerak.
Xayolingizga turli ajoyib g'oyalar kelganligi aniq. Keling, biz ham ayrim g'oyalarni keltiramiz. Birinchi g'oya: smart velosiped. Bu velosipedda gadjetlar o'rnatilgan bo'lib, maxsus braslet yordamida boshqariladi. Bunda velosipedda akkumulyator o'rnatiladi hamda akkumulyator quyosh panellari orqali quvvatlantiriladi. Akkumulyatorda to'plangan energiyadan gadjetlarni ishlatishda foydalanadi. Ya'ni yoritgich chiroqlarni ishlatishda, telefonni quvvatlashda, rul va pedalni quflab qo'yishda kerak bo'ladi. Ikkinchi g'oya: uchuvchi velosipedlar. Bu velosipedlarning ramasi maxsus aviasozlik sohasida ishlatiladigan dura-alyuminiydan yasaladi. Qanotlariga esa quyosh panellari o'rnatiladi. Akkumulyatorda to'plangan energiya elektr dvigatelga uzatiladi va uni harakatga keltiradi. Uchinchi g'oya: suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Bu velosipedlar ramasida maxsus havo kamerasi bo'lib, suvga kelganda qutqaruv chambaragiga o'xshab ochiladi va katamaranga aylanadi. Kelajak velosipedi topshirig'ining ikkinchi savoli bilan tanishamiz. Do'stlaringizdan biri yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'irlikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda. U yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Kamera boshqa kimdir velosipedda ketayotgan bo'lsa, velosiped egasining telefoniga xabar yuboradi. Do'stingizning g'oyasini yanada samaraliroq qilish hamda takomillashtirish uchun velosiped og'irligini kamaytiradigan qo'shimcha taklif bering. Taklifingiz aniq bo'lsin. Do'stingizning g'oyasini yanada takomillashtirish borasidagi taklifingizni quyidagi katakka yozing. Bu topshiriqqa ham har bir o'quvchining o'z yondashuvi, o'z g'oyasi bor. PISA tadqiqotida eng original g'oyalar qabul qilinadi va yuqori baholanadi. Keling, javob berishga harakat qilamiz. Velosiped og'irligini kamaytirish maqsadida velosipedning ramasi aviasozlik sohasida ishlatiladigan dura-alyuminiydan yasash kerak. Endi esa so'nggi 3-savol bilan tanishamiz. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifani bajarishning original usulini taklif qiling. G'oya shu qadar original bo'lsinki, bu g'oya ko'p o'quvchilarning xayoliga kelmasin. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqda shunday g'oya taklif etishimiz mumkin. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak bo'lmaydi. Agarda bu velosipedga giroskopik motor o'rnatilsa, g'ildirakning o'zi generatorga aylanadi. Bunda energiya hech qanday uzatish qurilmalarisiz uzatiladi. Energiyaning aylanishi orqali velosiped harakatlantiriladi. Pedaldan harakatni boshlash va tormoz uchun so'nuvchi magnitni boshqarish hamda magnit qutblarini o'zgartirishda foydalanadi. Aziz o'quvchilar, sizda bu savolni bajarish uchun bundan ham ajoyib, bundan ham kreativroq g'oya borligiga ishonchimiz komil. Shuni yodda tuting. Agar ibtidoiy odamlarning kreativ fikrlashi bo'lmaganida edi, ikkita chaqmoq toshni bir-biriga urib olovni, Thomas Edison elektr lampasini, Leonardo da Vinci parashutni ixtiro qilmagan bo'lar edi. Sizlarning har biringiz misoli olmos. Qirralaringizni charxlasangiz, brilliantga aylanasiz. Good day, my dear pupils, and welcome back to the English lesson. I'm really glad to see you all again with me. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Darsga tayyormisiz? Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Agar tayyor bo'lsangiz, bugungi darsimizni boshlaymiz. Today we'll continue learning Unit 6, Life in the Past. Please open your books at page 38, and lesson for today is lesson 3. What did he look like? Demak, bugungi mavzuyimiz darsligimizning 38-betida What did he look like? Uning ko'rinishi qanday edi? nomli mavzu bo'lar ekan. As usual, we'll start our lesson by listening to a song and singing it all together. But this time, please look and pay attention to the words and phrases which are used in the song. And please try to understand what is this song about and what are they discussing in this song. Hi! Today we're going to talk about what people look like. What do you look like? What color is your hair? What do you look like? What clothes do you like to wear? My name's Jan. I'm medium height. I've got long purple hair, a color that I like. My eyes are green, my skirt is blue, I'm wearing funky clothes. I look really trendy from my head down to my toes. What do you look like? What color is your hair?
What do you look like? What clothes do you like to wear? His name's Dima. He's looking pretty good. His hair is short, he's wearing a top with a hood. What do you look like? What color is your hair? What do you look like? What clothes do you like to wear? Her name is Louise. Her hair is long and brown. She's tall and looks so cool when she's walking around the town. What do you look like? What color is your hair? What do you look like? What clothes do you like to wear? Now here comes Mish, wearing his favorite clothes. His hair is black, his eyes are brown, he's got a piercing in his nose. What do you look like? What color is your hair? What do you look like? What clothes do you like to wear? If you have listened to the song, you have already paid attention to the words and to the topic of this song. Do you understand? What was this song about? Yes, you're right. It was about how to describe people. And while listening to the song, you could improve your vocabulary about the topic, about how to describe physical appearance of people. As you have already understood, today we're going to speak about the descriptions of people's physical appearance. Demak, qo'shig'imizda berilgan mavzudan tushunishingiz mumkin bo'ladiki, bugungi darsimiz insonlarning tashqi ko'rinishlarini tasvirlash haqida bo'lar ekan. Now let's check the tasks which were given for you as a self-study task in our previous lesson. So your homework was homework exercise on page 97 in your textbooks, and in this exercise you had to write sentences about the D-long dinosaurs. And I'm sure that all of you did your home task, and now you can compare your answers with mine. So here we have information and sentences about this type of dinosaurs. So D-long lived 130 million years ago. It was 2 meters long. It was 60 centimeters tall. Its head was small. It had small teeth. It had 2 legs and 2 arms. It lived in China. It ate meat. These are the facts about the D-long dinosaurs, and all of them were made with the help of the information which was given in this table. I hope that all of you did your home task and you managed to check your answers. I hope that all of your answers were correct. Now let's start our main part of the lesson, and let's revise the material which we had learned with you in our previous lesson. If you remember, in our previous lesson we learned about past simple tense, and we learned how to form and how to use this tense. And if you remember, we had talked about regular and irregular verbs, and now we're going to play a small game. So what should you do in this game? In this game, I will show you some verbs, and your task will be to tell its past form as fast as possible. For example, wake. And do you remember what is the past form of this verb? Yes, you're right. It was woke. And now I will show you other verbs, and you must try to tell its past form as fast as possible. Are you ready? If you are ready, I'll start showing the verbs. So the next verb is sleep, and the past form is slept. You are right. Forget, forgot. Well done. Give, gave. Say, said. Write, wrote. Well done. Come, came. Build, built. Make, made. Break, broke. Teach, taught. Shake, shook. And
The rest of the verbs I will show you faster, and you must try to name the past forms as fast as possible. See, saw, keep, kept, know, knew, have, had, bring, brought, and the last one is speak, the past form of which spoke. Well done. I hope that you managed to tell the past forms of all these verbs and you didn't make any mistakes. But if you had some hesitations or if you had forgot some of the verbs, please have a look at the past form of these verbs one more time and try to revise all of them. Now please open your books and look at the activity number 3A. Here we have a message from boy, and your task will be to read this message and to answer the question, what does the boy want? Demak, keyingi vazifamiz kitobimizdagi 3A topshirig'i bo'ladi. Bu topshiriqda biz bola qoldirgan xabarni, qisqa xabarni o'qiymiz va bola nima xohlayotgan ekanligini tushunishga harakat qilamiz. Demak, bu yerda bizda bola nimani xohlayapti degan savol. What does the boy want? Demak, mana shu savolga javob topishingiz kerak bo'lar ekan. Now let's read it together. Help! I want to find my dog. Her name is Lily. She is not very big. She is brown and white. On 17th of May, I took Lily for a walk and a man took her. Please help me to find the man. So, did you understand? What is this message about? What does the boy want? Yes, you are right. The boy wants help. He wants to find his lost dog. So when he took his dog for a walk, someone took her. And now the boy wants to find the man who took his dog. Demak, bola o'zining yo'qolib qolgan kuchukchasini topmoqchi va u bizdan yordam so'rayapti. Demak, uning kuchugini noma'lum kishi olib ketibdi va u mana shu kishini topishga yordam so'rayapti. So, in the next activity, activity 3B, the boy is describing the appearance of the man who took his dog. Our task will be to read the description and to find out which of these four men is being talked about. Demak, bizning vazifamiz bola bergan tasvirga qarab turib, mana shu berilgan 4 ta rasm ichidan qaysi kishi haqida gap ketayotganligini topishimiz kerak bo'lar ekan. Now, let's read the information together and find out which man is being talked about. So, here we have the man was short, he had brown eyes, he had curly black hair and a yellow cap. The man was plump, he had a big black bag, he had a green jacket on, his nose was big. So, this is a description of the man, and now let's have a close look at these men. So, in the description, the boy told that the man was short. So, here we have two short men, and he said that he had a yellow cap. Both of them had yellow caps, and both of them have big black bag. But the difference was that the man had a green jacket on. So, here we have the man in jacket. And the last word was his nose was big. And here we can see that his nose is big. And now, have you already found which man is he describing? Yes, you are right. The man whom the boy was describing is this first man. So, now we have practiced how to find out the people according to the descriptions. Demak, biz sizlar bilan berilgan tasvirga qarab turib insonlarni topishni
mashq qildik. And now let's consolidate your knowledge with the help of the next video. Now we're going to watch a video about how to describe people, and we're going to learn some new words and vocabulary related to this topic. Please open your exercise books and try to write down all the important and all the necessary vocabulary about this topic. Demak, endi biz insonlarni tasvirlash haqidagi videoni tomosha qilamiz va bu videoni tomosha qilish davomida daftarlaringizga kerakli, o'zingiz uchun muhim bo'lgan so'zlarni va iboralarni yozib borishga harakat qiling. Tall, short. He is tall. He is short. Slim, thin, fat, plump. He is thin. He is fat. Young, middle-aged, old. She is young. She is middle-aged. She is old. Beautiful. Ugly. She is beautiful. She is ugly. Handsome. He is handsome. Hair. Short hair. Long hair. Bald. Blonde hair. Dark hair. Straight hair. Wavy hair. Curly hair. Mustache. Beard. Headscarf. Hairband. Eyes. Blue eyes. Green eyes. Brown eyes. What does she look like? What does he look like? What does she look like? She has straight dark hair. She has green eyes. What does he look like? He is tall and slim. He has short curly hair. What does she look like? She is short and fat. She has a pink hairband. She has a yellow dress. So, have you watched the video? Could you manage to write all the new words? And could you manage to memorize the vocabulary which is related to this topic? Well done. Now we're going to practice the vocabulary and the knowledge you got from that video. In the next activity, here we have a picture of a boy, and your task will be to write a short descriptions of these boys' physical appearance,
using the vocabulary you have learned during our videos. Demak, bu vazifamizda sizga mana bu rasmda berilgan bolaning tasvirini yozish bo'lar ekan. Demak, bu bolaning tashqi ko'rinishi haqida qisqa xabar yozasiz. Demak, buni yozishda sizga videoda ko'rgan va darsimizda o'rgangan so'zlarimiz yordam beradi. Now, look at this picture and try to describe this boy. Try to write about his height, weight, and then his hair, his eyes, his nose, and the last one you will talk about the clothes he is wearing. Demak, bu bolamizning tashqi ko'rinishi, sochlari, ko'zlari, yuzlari, bo'yi va kiygan kiyimlari haqida yozishingiz mumkin. I'll give you 5 seconds to do this task and then we'll compare our answers. Please try to write the description independently. 5, 4, 3, 2, 1. So the time is up. I hope that you could write some description and now you can compare your answers with mine. So here we have the boy is short and plump. He has a round face. His nose is small. He has big black eyes. His hair is short, straight, and black. His arms and legs are short. He is wearing white t-shirt and green shorts with yellow shoes. So during our lesson today, we have discussed how to describe people and how to write the descriptions of them and what kind of vocabulary we can use during our descriptions. And now it's time for us to speak about the tasks for your self-study. Keling endi uyga beriladigan vazifalaringiz haqida gaplashib o'tsak. Your homework exercise will be on page 98 and in this exercise you're given some short text and your task will be to complete the given sentences by putting the verbs in the past form. Demak, uyga berilgan vazifangizda sizga qisqa tekst berilgan, sizning vazifangiz mana shu matndagi qovus ichida berilgan fe'llarni o'tgan zamonga o'zgartirib turib, gaplarni tugallash bo'lar ekan. So, I hope that everything is clear to you. If so, it's time for us to say goodbye and thank you for your attention. Have a good day.